36 yaşdayam. Zor nəticə gəlməndik. Конечно, juddayam zor nəticə gəlməm. Bunu aytmaslıq iloji yox, endi aytmasam nə bo'ladi? Xursandman, özüm də xursandım, haqqatan. Rahmat aytdım, hər doim. Şikayətlərim jinski tərəfdə, ayrışlıqda çox proqşa bo'ladi. Birinci, biləsiz özünüzəm. Jinski tərəfdən bo'lgan. Keyin o'sha tug'ish muammosidan keyin mana bu ko'krakdan ozgina nima deydi, hayajonlanaman bu narsani eslasam, hozir baribir odam qo'rqinchli, lekin hozir xursandman albatta. Yani o'sha jinski tarafdan, ko'krakdan, mastopatiyadan, da, mastopatiya bo'lgan i grija. Qator xil hammada ko'payib ketdi grija, o'sha ham bor. Eng seriyoznisi mana o'sha qonimda virus paydo bo'ldi. Endi natijalarga o'tadigan bo'lsam, qarang, ichishni boshladim. Ichishni boshlaganimda 2,5 oyda haqiqatdan ham jinski tarafdan natija oldim. Buni aytib o'tmasam bo'lmaydi. 3ta kista, 1ta miyoma bor edi. Kistani ko'p yo'qotsa bo'ladi dedi. Faqat miyomaga dedi, operatsiya kerak dedi menga. Keyin endi baribir qo'rqamiz, bayol kishimiz baribir qo'rqdim, boshqa qildim shu maqsad eshitganimdan keyin. To'g'risi, ishonar-ishonmas boshladim, lekin ilojim ham yo'q edi-da meni. Chunki o'zi kasallik ustiga kasallik ko'payib ketdi, boshqa qildi. Keyin buni maqtashgandan keyin baribir ozgina o'zim ham sastavini o'qidim, ozgina xabarim bor. Ixlos bilan. Da, ixlos bilan xabar o'qib xursand bo'ldim. Neujeli menga ham Allohim dedim. Har taraflama bir xil mahsulot, lekin hamma joyimga foyda. O'zi Xudodan so'rardim charchagan vaqtlarimda. Mana shu doridan dozasini har doim ritmda ichadigan vaqtda siqilib ketardim, Xudojon derdim. Shundan mahsulot kelsinki, hamma joyimga birdek ta'sir qilsin. Men ham boshqa ayollar sifatida kulib, o'ynab, bemalol yuray. Uxlaganlarimda uyqum bo'linmasin derdim-da. Mana endi Xudoim nolalarim yetib bordi shekilli-da endi. Shuni ichishni boshladim, qarang. 2,5 oyda polni kistam yo'mi yo'q bo'ldi. Shunda doktorga boryapman, uverim bo'lib aytaman, ko'ring, yaxshilab ko'ring mana deb qo'yaman. Analizlarni ham ko'rsatdingiz. Da, uni hozir ham olib kelmaymiz, sinib chiqib ketdi, o'zim qo'ydim. Shoshganimdan qizaloqim tufayli ozgina shoshdim, xo'p ketib ko'rsatardim bo'lsa. 2,5 oyda ketdi. Juda xursandman, doktorlar o'zi shokda. Bu nima mahsulot kerak dedi, biza bormasak bo'lmaydi dedi. Men aytdim, borasizlar, ko'rasizlar. Shunaqa bo'ldi. Keyin 4 oylarda 4 mm grijadan yo'q, xolis bo'ldim. Grijam ketdi, inshaalloh hozir shunda borsam, faqatgina o'rni qoldi dedi. Uni ham uje ketib bo'lganda bungancha bo'lib qoldi-ku. U natijaga ham 4 oy bo'ldi. Faqatgina nima uchun men natijani aytmadim, masalan, orasidagi intervyuga kelmadim, boshqa qilmadim. U oxirgi rezultatimni kutdim-da men. Kutganda qanday qarang. Endi u baribir qo'rqinchlidir, o'tgan rost bo'lsin. Bundan qani 2017-yil. Shunda doktorga boryapman. Tug'amanda bechani olib yuraman. Shunda ovonmanda i boryapman. Sen tug'ishdan oldin to'xta, qoningda virus bor ekan dedi. Shunda ovonmiz virus bo'lganda ham gepatit B. Endi hozir ko'payib ketdi, hozir unchalik qo'rqinchli emas, lekin 5-6 yil oldin u narsa rost seriyozni edi. A, B, C shunaqa o'zi turlari bo'ladi. Da, turlari bo'ladi. A bilan sizni davolash mumkin. Afsuski, sizniki davosi yo'q dedi. Ya'ni neizlichimi endi hozir dedi, faqatgina buni to'xtatib turamiz, dalchi rivojlanib ketmasligi uchun dedi. Demak, tushunarli, dori-darmon, dorilar orqali ham siz salomatligingizga yordam berib, vrachlarning maslahati bilan va shu bilan birgalikda faol marjon kalsiy iste'mol qilgansiz. Ikki oy qo'shib ichdim, keyin doktorga borganda o'zim vrachim, o'sha 2017-dan beri bitta odamga uchrashaman, katta virusolog. Ularni ham lichinyasi menga foyda berdi-da. Ularni lichinyasi bilan yurdim, keyin tabiiy yo'llar bilan davolanmaslikka nima uchun deb o'zimga o'zim xulosa chiqardim. Pastdan dietada yuraman-ku. Biz dieta nimadir qilsa bo'ladi, tabiiy yo'l bilan deb orzu-havas bilan, niyat bilan yurdim-ku. Mana endi o'shani ichishni boshladim, keyin vrachlarimizni to'g'risini lichinyasi to'xtatdim. Nimaga ichimda shunaqa keldi o'zida? Bo'ldi, ichishni to'xtatdim shartda hammasini. Biz dieta hammasi yegan holatda qarang, yedim, ichdim, kolalar mumkin emas jigarga, lekin hammasini ichim yedimda buni to'xtatganim yo'q. Qanaqa aytgan shunaqa ichdim, ozgina to'g'risini gapiraman endi. Ko'proq ham dozani ko'tarib ham ichdim o'zim uchun. Ha, demak, to'g'risini ayting, nechta karobka ichdingiz? Hozir bu 3-chi karobka mahsulot hozir. Ikkinchisini ichishni boshlaganda beri kelganman. 8 oyda qarang, 8 oyda men o'sha gepatit B'dan natija oldim. Buni siri nimada? Dozani qanaqa tartibda ichdingiz? Chunki hammada har xil, ya'ni vrachlarimiz tomonidan, valiologlarimiz tomonidan tavsiya bildiriladi. Sizga qanaqa maslahat berishdi? Ular aytishdiki, doktorni nimalarni ham lichinyasi bilan birday olib ketdi-da, sразу to'xtatish mumkin emas dedi. Ularnikini ham o'zing sezasan, ichki hissiyot dedi. Yaxshi bo'lishi
sezganingdan keyin sekin tashlasang bo'ladi o'zi. Lekin men to'g'rimasam, uni shartta qo'yib bunga o'tib ketdim. Ishonchim shunchalik kuchli bo'ldiki, ichimdagi shunaqa aytdiki o'zim, ikkinchi deyil aytdiki, bo'ldi to'xtatsang bo'ladi, chunki 5 yildan beri yetadi ximikatorlar ichganing dedi. Boshida shu bitta ichdim, bir hafta ichdim, 10 kun emas. Bir hafta bitta doza donadan kalsiy ichdim. Keyin uyog'iga keyin bitta donadan kalsiy ichdim. Shunda kitob varoqlab o'tirib gepatitga kalsiy mahsuloti ko'proq foyda degan eshitdim. Keyin сразу ichdik o'tib oldim. O'sha holatda grijja bilan женский tarafdan natija oldim. A gepatitga bo'lsa, to'g'risini aytdim, ertalab choydan keyin ikkita kalsiy ichdim. Obeddan keyin yana ikkita kalsiy ichdim. A kalsiyni bitta ertalab obedda. Och qoringida, och qoringa kalsiy, lekin to'q qoringa kalsiy ichdim. Bu mahsulotni sevaman, ichaman va bundan keyin ham tavsiya qilaman, haqiqatan ham agar eshitsa, bilsa, mana rostakamiga menda rezultat o'z-o'zimda. Nima deydi? Tasvirlab berish qiyinda bu xursandchilikni, chunki men 5 yil davomida qiynalib kelganman. Shuncha maslahatim, ichinglar, ko'ringlar, o'zingizlardagi natijani xursandchilik vaqtida mana shu menga o'xshab kimgadir aytinglar. Mani orqamdan kimlardir lekin nima deydi, davo topsa, keyin ularning orqasidan kimdir yana davo topsa. Sabr va vaqt bormi deyman, to'g'ri Allohim beradi hammasini, lekin bular sababchi ham. Bilmiyorum, şunu orkasından verdim. Hazır oca hayacan basıp getip attı. Kullarım bana kapıp getip attı. Çünkü uzun otken uzunla o vaxtı da. Şu içsin, kursun. Demek ayol kızlarımız için believer gerek. Abizatine gerek. Believer abizatine gerek. Believer'e rahmat. Kampanyamız yeterlerse linikalarına rahmat. Linikalarına rahmat. Ustazlarına rahmat. Sizlerine rahmat albatta. Barızge şükür. Sağ olun, salomat bo'ling. Mana shu loyihadagi faoliyatingizda ulkan rivojlanishlar tilab qolaman. Rahmat, kattakon rahmat.